Savol. Ramazonning yana bir fazilati hadislarda kelishchi, bu oyda bajarilgan farz va nafil ibodatlarga boshqa oylarga qaraganda ko'p savoblar yozilishi ma'lum qilingan. Shu haqdagi hadislarni sharhlab bersangiz. Haqiqatan ham azizlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ushbu oyning fazli, barakoti to'g'risidagi o'nlab hadisi shariflarida xabar berar ekanlar. Jumladan mana shu oyga xos bo'lgan fazilatlardan birini bayon etib marhamat qilganlarki, kimda kim Ramazon oyida bir nafil amalni bajaradigan bo'lsa, boshqa oylardagi farz amalni ado etgan bilan teng bo'ladi deganlar. Agar kimda kim bu oyda bir farz amalni bajarsa, boshqa oydagi 70 ta farz amalni ado qilgan bilan teng bo'ladi deganlar. Demak, bu oyni o'ziga xos bo'lgan fazilatlardan biri shu ekanki, oddiy amal, boshqa oylarda ham bajarib yurgan ibodatlarimiz, amallarimiz shu oyni barakoti tufayli bir necha barobar imtiyoz, ajr, mukofot savobi ko'paytirib, oshirilib berilar ekan. Bu Alloh taoloning marhamati. Allohning mana shu oyga xos qilib qo'ygan mukofoti bandalariga. Tasavvur qiling, hadis sharifda aytilyaptiki, bir nafila ibodat shu oyda bajarilsa, nafil ibodatlar nihoyatda ko'p. Aytaylik, namozlarning o'zida qancha nafil namozlarimiz bor? Tahajjuddan olamizmi, ishroqmidi, zuho choshgoh namozimidi, avvabin namozimidi, yoki shukr vuzu bo'lgan namozimizmidi, yoki tahiyotul masjid namozlarimidi? Qaysiki nafil namozlarini olib ko'radigan bo'lsak, masalan namoz ma'nosida, shu namozni ado etsak, boshqa oylardagi farz amalni bajargan bilan teng savobga ega bo'lar ekamiz inshaalloh. Endi nafil sadaqotlar bor. Oddiy zakot, sadaqa fitrlardan tashqari, oddiy kundalik holda tarqatib yuradigan sadaqotlarimiz bor. Ramazon oyida ham ko'proq insonlarga, muhtojlarga shunday nafil sadaqalarni tarqatsak, ularni iftorlik dasturxonlari, saharlik dasturxonlari noz ne'mat bilan go'zal bir holatga keltirsa, dasturxonlari to'ldiriladigan bo'lsa, demak ana shu nafil sadaqamizga go'yoki zakot, sadaqa fitrga beriladigan darajadagi savob berilishi bu yerda marhamat qilinyapti. Yoki yana boshqa nafil ibodatlarimiz bor. Bu borada hamma ibodatlarda ham nafili bor. Kimdir masalan nafil umraga borishligi mumkin. Avvallari borib kelgan bo'lsa, umra sohib bo'lgan, yana umra ibodatiga borayotgan bo'lishi mumkin. Demak, Ramazon oyida umra ziyoratini ado etayotgan bo'lsa, go'yoki farz ibodatni savobiga teng keladigan darajada mukofotga ega bo'lar ekan va hokazo. Endi bu oyda kim bir farz amalni bajarsa, boshqa oydagi 70 ta farzga 70 ta farzni ado etgan bilan barobar holda savobga ega bo'ladi deb aytayaptilar. Bunda ham avvalo namozni biz zikr qilib o'tgan bo'lar edik. Bir kunda 5 mahal o'qilayotgan farz namozlarimizdir. Har biri 70 mahal o'qilayotgan namozi savobini berar ekan. Mana tasavvur qiling. Agar endi shu namozni jamoat bilan o'qisak, 25 yoki 27 daraja savobi ulug' bo'ladi deyilgan. Shuni endi biz 70 ga yana ko'paytirishimiz mumkin. Agar bordi shu oylarda, Ramazon oylarida umra ziyoratiga borishga muvaffaq bo'lgan ziyoratchilarimiz bo'lsa, Ka'batullohda o'qilingan, Masjidul Haromda o'qilgan namoz 100 ming rakat namozi savobiga teng deyilgan bashoratlar berilgan. Agar Ramazon oyida shu narsa o'sha joyda ado etilsa, qanaqangi savoblarga ega bo'lish imkoniyati bor ekanligini ham bir tasavvur qilib ko'raylik. Yoki shuning uchun bizni xalqimizda odat bo'lganki, zimmasida farz bo'lgan zakot ibodatini ham aynan Ramazon oyida ado etishlik urfga aylanib qolgan. Sababi shu, ulamolarimizning yaxshi tadbirlari tufayli, qolaversa, aniq tiniq Ramazon oyi kelganda bir yil bo'lganligiga hech kim adashib ketib qolmaydi, yanglishib ketib qolmaydi. Qachon bergan edim o'tgan yil zakotimni degan muammo bartaraf qilingan bo'ladi. Ramazon oyida farz bo'lgan zakot ado etiladigan bo'lsa, boshqa oylarda go'yoki 70 marotaba zakotni berganligini savobiga inshaalloh erishilar ekan. Demak, Alloh taoloning mana shunday fazlidan, barakotidan berayotgan imtiyozlaridan unumli foydalanib qolishimiz kerak. Yana misol keltirgan bo'lar ediki, oddiy o'zimizning kundalik hayotimizda ham ba'zi bir savdogarlar tomonidan, ba'zi bir tashkilotlar, ba'zi bir ishlab chiqaradigan muassasalar tomonidan e'lon qilinadiki,
bizni deydi savdo molimizda aksiya e'lon qilinyapti, falon kundan falon kungacha kim falon narsani sotib oladigan bo'lsa faloncha narxi tushirib beriladi yoki faloncha adadda sotib oladigan bo'lsa ustiga yana faloncha narsa qo'shib beriladi degan imtiyozlar e'lon qilinadi. Bu oddiy hayotimizda ham bor. Shunga o'xshash Alloh subhanahu va taolo Ramazon oyida go'yoki mo'min musulmonlarga aksiya e'lon qilyaptiki, agar ta'bir qilish joiz bo'ladigan bo'lsa, mana shu oyni kim farzu nafil ro'zalarini, ibodatlarini, amallarini sidqi dildan, iymon e'tiqod bilan, ixlos muhabbat bilan ado etadigan bo'lsa, ularga demak bir farzga 70 barobar farzni ibodati, bir naflga esa bir farz darajasidagi ibodatni savobini berilishiga to'g'risida e'lon imtiyozlar bo'layotgan ekan, undan unumli foydalanib qolishimiz kerak. Agar kim shu imtiyozlardan yuz o'girsa, hay endi ro'zani tutdik bo'ldi deb boshqa amallarga beparvo bo'lsa, bilingki juda ham ko'p xayriyatlardan yuz o'girgan bo'ladi. Ramazon ro'zasini tutishlik bilan birgalikda biz boshqa ibodatlarni ham tashlab qo'ymasligimiz kerak. To'g'ri, Ramazon oyiga alohida savob, boshqa amallarga alohida savoblar bor. Lekin biz mo'min musulmonlar savoblarning majmuasini olishga harakat qilaylik. Yakka-yakka savoblarga qiziqmasdan, balki savoblarni jamlab turib, yig'indisini to'plab turib, umumiy holatda katta bir majmua savoblarga ega bo'lish uchun harakat qiladigan bo'lsak, inshaalloh Alloh taolo muvaffaqiyat beradi, o'zi qo'llab-quvvatlaydi. Bu borada Alloh taolodan iltijo qilib qolardimki, hammamiz mana shu oilada ko'proq nafil bo'lsin, sunnat bo'lsin, vojib bo'lsin, farz bo'lsin ibodatlarni mukammal holda amalga oshirmoqligimizga o'zi muvaffaq etsin.